Xitoydan bor. Hurmat bilan so'zga chorlaymiz. Gulzar kelini, marhamat kelingizlar, davramizga chorlaymiz. Davramiz sizlarni kutmoqda. Farida, Gulzar kelinlari, birni ko'rib fikr qil, birni ko'rib zikr qil. Gar to'rt muchang sog' bo'lsa, Allohga ming shukr qil. Marhamat. San'atkorlar soz bo'lsin. Shomurod akasi tomonidan $100. Shomurod akasi nomidan $100 sovg'alar muborak to'y egalariga. $50 muboraklar bo'lsin. Gulzar opamiz tomonidan. To'ylar muborak. Rahmat, sog' bo'lingizlar, sovg'alar. To'rpoylar muborak, yaxshi niyatlar ijobat bo'lsin, sog' bo'lingizlar. To'yimizni davom ettiramiz, davramizga Mehri, Feruzaxon, Zuhra hamda Dildora hurmat bilan davramizga chorlaymiz. Birgalikda kelingizlar, davramiz sizlarni kutmoqda. Davramizda yaxshi o'ynagan mehmonlarimiz uchun to'y egalari tomonidan 2 ta do'xi, 9 ta sharf hamda 3 ta ro'mol davramizga kelib tushdi. Rahmat. 2 kishi aroq ham davramizga kelib tushdi. Rahmat, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Davramizga Ravshan akamiz hurmat bilan davramizga chorlaymiz. Zulqumor opa, Bo'tayar jizza, Oynabat opa, Oycha opa, Farahot opa, Xushboq aka, Bekmurod aka, Gulshon qudag'oyi. Kelingizlar, prizlarni taqdim etamiz. Marhamat davramizga. Ravshan aka, Zulqumor opa, Bo'tayar jizza, Oynabat opa, Oycha opa, Farahot opamiz, Xushboq aka, Bekmurod, Gulshon qudag'oyi. Rahmat. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Har doim to'ylarda chiroyli qilib o'ynab priz olish barchangizga nasib etsin. Davramizga Sarvara Ulug'bek hurmat bilan davramizga chorlaymiz. Kelingizlar, davramiz sizlarni kutmoqda. Marhamat, keling. So'z navbati, tabrik navbati sizdan.